kanalda kanal doğru bunun içlerde kanal dolu bana bunun içlerde tur sotuğlu tur kanal büyük ege bölge havlu bile tanıştıralım. Hurmatli obunachilar, ushbu hovlimizda qurilish jarayonlari yakunlangan, faqatgina ta'mirlash lozim. Korrupsiya holatda. Qiziqqan bo'lsa, marhamat, bemalol tomosha qilishingiz mumkin. Sizlarga ta'min yapgan mana bu to'r sotuvli to'r xona uyimiz yo'q yaptim. Albatta yoqishi mumkin. Alohida yana so'z o'rnida aytib o'taman. Hozirgina videoda ko'rganingizdek, tom qismida ham mansard holatda alohida xonalarga bo'lish mumkin. Tom juda ham baland holatda qurilgan. Ushbu holatda bo'yicha hovlimizni ta'mirlash lozim. Ta'mirlab shunday kirib yashashga tayyor. Kommunal xizmat tarmoqlari, gaz, suv, svetlar endi liniyasi tortib kelinmoqda. Hurmatli obunachilar, agar ushbu hovlimiz sizga yoqqan bo'lsa, zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Uy egalari bilan bog'laning va mana bunday hovlining egasiga aylaning. Hurmatli obunachilar, ushbu hovlimiz kirish yo'li bu yog'i Nurobod Qirg'iz bazadan, bu yog'i Yangi hayot Imron Tekstil oldidan kirsa ham bo'ladi. Qiziqqan bo'lsa, hurmatli obunachilar, sizlarni kutib qolaman. Namangan uylarida qoling.